Вообще portal yo'q. Boya men sizlarga nima dedim? Yog'och kerak bo'ladi dedim. Men ham oldin portalni yo'qishga qo'yib tashladim. Shuncha kam bo'lganmi? Ma, yog'och. Ko'p olmagandim. Yo'qda yog'och foydali. Men senga teleport qilsam o'lmaymanmi, Shoh? To'g'ri cheksin. Biz yer yuzining eng go'zal hududlarida bo'lmasa ham, lekin joylashganmiz. Как раз energetik borligini qarayman. Men o'shani senga men tajriba qilasan. Shoh, ovqating yo'qmi вообще? Yo'q, nechta bu? Qaranglar. Bu Da? o'zbek Minecraftni qaranglar, ey. Bu o'zbek Minecraft'i tarixidagi birinchi bedrock ustiga chiqish bo'lishi mumkin, lekin men уверен emasman bu gaplarimga, shuni bilib olinglar. Biz Cho'k olamimizda turib bitta yo'q, teshik o'sha. Ha. Qachondir mana shu bedrockni biz sindiramiz ham, lekin bu let's play emas. Shuni bilib olinglar. Va mana shu yerga, Ha, bo'l, ey. ha, bedrock Hamma Hasanga teleport qilsam o'ldim. Yo, yo, unaqa qilmaydi. Sen o'zi men bedrock tepasidaman. Ляпота. Böyle telefon. Shunaqa bironta anaqa qo'y. O bittacha. Ha. Ha, Qo'ydi. qo'ydi. Qo'ymading. Ey, faqat stolga yo'q, qo'y. Bitta stolbocha. Avuchki. Shu sam obuna bo'lishadi, to'g'rimi? Зажигалка laring bormi? Yo'q, bir ham gap ketdi. Короче, uni o'zini ochish kerak emas. U anavi hozir anavi bo'lgan-ku. Ko'rib turibdi bloklarning orasida kichkinacha puchicha. Ko'ryapsizlarmi? Mana tuvaklarmi? Ya tovuq bor edi pastda, kichkinagina. Ha, o'sha oldida paydo bo'lgan moblar. O'shalarni o'ldirish kerak birinchi. Mana yo'q. E, chirgan kartochka. Fire, fire, fire. O'xshatma. Oy. E, bazaga teleport. Nimaga? Kuchayamiz. Nimaga? Vaqt keladi. Ko'ray, qishloq bo'lsa yotoq. Lekin nefega qishloq bo'ladi. Eng qiziq borku, divanni qo'yibdi, qarqalasa va kiyib inventari bor bizda. Shu, shunaqa qilish kerak. Ye, teleport bo'lmadimi? Ha, bo'ldi. Yo'q, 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 yo'q. Hasan gege. Shu, Hasan gege. Tepa qil, tepa qil, menga tepa qil. Qachon? shu подарок. Yo'q. Bu qanday? Qanday? Bir momentga bu ikkita barmoq. Pul paydo bo'ldi. Podarchasiga la'nat. Yo'q. Kiyib inventari. Bu qanday? Milliardlab short chiqadi. Bu yoki, a, bu Short chiqadi. rejalashtirilgan shekilli. Qanaqa rejalar? Balki mana shuni o'rtasida teleport qilsang, shuni o'rtasida paydo bo'ladi. E, tagimni sindirma hali. Bu portal o'zi paydo bo'lganmi yoki har bitta olamda turadimi? Har bitta olamda o'zi paydo bo'ladi. Farqi nima? Zато epik chiqdi sahna. Shu borku bundan shorts qilmasang o'ladi, o'ldiraman. O, kutubxona как раз. Nima olsam edi? Uchta o'g'riysiz. Emas. Sandiqdan top, Buni qoqishtiraylik, bossni kelinglar. Bizga sandiq anavi kerak, yotadigan. Ha, ani Ha, o'sha yerda ip bor edi-ku. Ha. Ha, nima qilsan Kalla kalla qo'yadi. borsan qanchadir qo'ydik shunimi? E, yotoqni mana shu yerga qo'yib qo'yay. Shartta boraveramiz. Yo'q, naborotiga masalan, men turgan joyga qo'ysang, shunday qo'ysang, keyin как раз kirib beraverasan. Bolta bilan. Sen uryapti. Kim? Johnny ketdi. Ha, ketdi. O, yu подарок la'nat. Meni Boss oldimga oldida tepa, paydo tepa, bo'ldi. meni oldimga. Mana shu yerga qo'y, mana shu yerga qo'y divanni. Mana shu yerga qo'y. Boss. Bo'ldi. Hasanga tepa. E, nimasini o'ldirish kerak hozir? Qo'lni bosaver, nima farqi nima? Yo'q, mana shu yerda qanaqadir baliqchalar bo'lishi kerak, bir nima bo'lishi kerak o'ldiradi. Ha, mana bularni o'ldirish kerak shekilli. Buni nimaga men urib olmayman mana shularni? Qotib qoldi kompyuterimga. Hammada hamma menda qotdi lekin. Meni ham Meni ham qotdi. Demak, общий bo'ldi. Bo'ldi, bachalar, bu yaxshi video edi. Lekin men hozir o'lsam kerak, chunki hamma narsa qotib qolgan. Hech narsaga javob berib bo'lmaydi. Ha, o'ldi. Hozir hammasi xudo xohlasa ishlab ketsa, men allaqachon o'lgan bo'laman. Agar mana shu o'rinlar hisoblanib, ajdarni mana buni o'ldirib olsa, Ha, meni ham otib oldi. voy la'nati, ishlab ketdi. Bizni otib oldi. Manga bosganmidik? Ha. Bo'l, bosaver. Ey, anu tayoqchamiz yo'q, biling. Menda bor. Keyin nima chichib yubordim bu? Nima ham yo'q. Ay, Yotoqda o'ra, yaxshilab o'ra. yotoqda oldiga bormayman men. Yo'q, o'zini emas. O'zini qalqoni yo'q, yo'q. qalqoni yo'q, tovuqchasini o'ldirgandan keyin o'zini ozgina jonini ketkazish kerak. Bejayapmiz, bejayapmiz. Bejayapmiz, bo'l, meni giper Shoh, qochishlar. manda tomosha qilyapti. Nima qilyapsizlar? E, ana giper bolalarni o'ldiringlar. Bo'ldi, o'ldiryapman kichkinachasi. Panzerga kirib olyapti. O, Bittasini bittasi o'ldirdim. minus. Yo'q, bo'ldi, o'ziga o'tamiz endi. Fire'ni qaytaringlar, bo'ldi, fire. Panzerni o'ldirib qo'ymanglar. Ayolni o'ldiramiz kashshayni. Ya giper qochishlar. Bo'ldi, bo'ldi, chakchavog'i to'kildi. Endi ikkita zombini yo'q qilamiz. Sho'xa kiryaptimi? Yo'q-da. Turaylik. Bo'ldi, Husan, shoxani kutamiz. O'ldirolmaymiz baribir. A, urmanglar ekan. Qalqoni yo'q bo'ldimi? Bo'ldi, shox. Yo'q bo'ldi. Qaytyapman. Qalqoni yo'q bo'ldi. Ularga skip bersan. Ular hamda senga o'xshab. Bo'ldi, qalqoniga qaytdi, qaytdi, kachoqlashdi. Bo'ldi, men hammasi qaytaman, kachoqlashdi. Blok yo'q-da, blok yo'q. Shunaqa paytda. Ha, mana. A, o'ldi. A, oldim-ku, blokga problema qilasan. Bo'ldi, yo'qqa, yo'qqa, yarimta jon. Bitta bo'lsa ham o'ldi. Bitta o'rgimchak qoldi. Yo'q qilamiz, bachalar. O'ldirdim shekilli. Ha, o'ldirdim. Bo'ldi, yo'q bo'ldi. Fire'ni qaytar. Fire'ni qaytaramiz. Bu ot, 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 ot. Faqat senga fire. O, o'ziga otdim, cho'tga qil. Bo'ldi, men o'qim tugadi. Yana qaytardim. Bo'ldi. Bo'ldi, yo'yapman, qo'ydi. Прикинь. Yo'q. A, fireballni qaytarmasang bittada yo'yardi. E, sizlar ham gapiringlar, o'zinglar gapiraymi yo'q? Og'zinglarni qimirlatib Mana boryapmiz, boryapmiz. Men qilichda borlar. Bo'l. Darvoza. E, nima itarib yuborasan endi ushlaganimizda? Burchakka itar, burchakka, hamma joyga itarib. Bo'ldi, qoch oldini. Minyoni payda o'ldi. A, mana o'ldirma. Ja, o'ldirishdi. Mayli, yangilik emas. Oxirgi minyonni yo'q qilaman. Qaysi minyon? Ha. Bo'ldi, yo'q qildim. O'l, o'l. Bu fireballni qaytar. Burchakka Shu qadadi. qadadi. Bu fireballni qaytar. Men o'ldim. Har bir tegdi. O'ldi qalay. Qo'rqyapman. Yo'q qil, yo'q qil. Yarimta jon. Pol qipi. Suzib suzib zarba beringlar. Mana bu, mana suvni yo'q qilish kerak bundan. Suv bo'lmasa davni o'ldiradi. Bo'ldi. Va, anaqa. Yana bitta minyonlar davriga o'tdi. Creeper minyonlar. Sonra qalqonni ushlab tursa o'zlari yo'q bo'ladi. Yo, qalqonni o'tdi. Shu qalqonga bitta sakradi, yarmi ketdi qalqon. Bo'ldi, qalqon ketdi, qalqon ketdi. Qadadim. Zo'r narsa ekan, dahshat jon olyapti. Bu haqda. Bu Qaysining oldiga itarib yubordim. Meni tishdi. O'ziga Bo'ldi. Yangi fazaga o'tdi. Yo'yamiz, yo'yamiz. Bursalka. Qattiq. Yo'q, bular qattiqlar ekan. Bular bilan problema точно bo'ladi. Mana qaranglar, bolalar. Ular bor. Блин. Olg'a, olg'a. Qaytamiz, qaytamiz bolalar. Unutmaymiz, men borman bu yoqda. PvP bo'yicha endi. Ö, cho'chqa, ey, sezyapsizlarmi? Kartochka bos, kichrayib ketyapti borgan sari. Ha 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 ha. Menga bilinyapti, lekin basharamga fire otdi. To'g'ri. Oxirgisi qanday padariga la'natchi? Ey, ana. Oxirgisi ham emas, tiqilib yotibdi hali. Shu qanday o'ldirib qo'ydi? Kachkalar. Yo'q, bo'l. Bitta qoldi. Bo'ldi, bo'ldi. Блин, yarimta joy. Qanday dam olaman? Tezsiz borib o'ldirma. Bucha bu yer sassiq. Yo'q, meni urib, meni urib. Super. O'zim o'lib qolyapman. Bot ko'raman. Bo'ldi. Bo'ldi. Yo'q qilamiz bossni. Kichkinacha bo'lib qoldi. Qoqishtiramiz. Tinimsiz zarba oldim endi ishon. Ammo uronni men beryapman. E, sen bo'qsan. Yo'q, fire. Yo'q. Mana boshlandi, boshlandi. Dangara dangara. E, gazga fireballni qaytaraylik, ikkita achib bo'ladi. Achka kerak hozir bizga. Kerak, kerak, kerak. O, Zo'r o'ya ketdi. Ana qarmoqchani ishlatinglar. shu bittada o'ldirdimi? Kamon kerak san. Tamom yo'q, yo'q. O't, anaqa borku, qarmoqchami nima u? Spiderman. O'shani ishlatinglar. Ha, ha, ha. Bo'ldi, bitta qoldi. O'sha meni o'zi o'ldirdi. O'ldirmadim. O, kichkina bo'lib qolibdi. Kuchuk qo'y, kuchuk qo'yni O'zim, o'ldir. o'zim. Qarib bolasi. Ha, ey. Bironta anaqa fireball menga tegmaydi. Meni urib o'ldirding, Umar. Ber, ber. Yo'q qiladi. Yo'q, hali yana kuchaysa kerak. Hali joni ko'p. Yarim. Ya, babu o'ldirdi. Meni ham. Meni ham. Sanga emas, o'sha Ey, san bola. oldidan qolding. Hujumga o'tdi. Umar hujumga o'tdi. Yo'q, qochyapti. Menga yugurib keldi basharaga. Bu fireball qaytaradi-da, ye. Divanni portlatma yana. Fireball ekan. To'rt burchakka turib olsak-chi endi. Bo'ldi, yanada kichraydi, yanada. Yo'q, bu nima fil? Fil. Fil. Shuncha Tepvoraman, tepvoraman rost. Fil. Bilasan, meni qo'rqoqrog'im dahshat uron beryapti. Fillarni yo'q qil nafik. Bir, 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 bir. Ularni joni qancha bittasi ham o'lmayapti meni Men bittasini qoqdim. O, bittasi O, yo'q men edi. ham bittasini o'ldirdim. Men ham bittasini yo'q edi. Hammasi meni tortyapti, prikин. Sen qolgandan keyin bitta seni tortadi. Yo'q, bir. Ha, la'nati. Meni qirolim zo'r baribir. Ot brainamiz sinsa kerak. Yo'q, hali ko'p. Yaxshi medarayt qilganmiz, yo'qsa aniq sinardi. Meni o'zi botinka yo'q. Menda ham yo'q. Menda bor. Va. Ey, maxluqatchani anaqasi yo'q ekan. Qalqonimi? Ha. Bo'lishi mumkin emas. Bor. Mana oxirgisi qoldi, oxirgisi. Bo'ldi, yo'q qildim. Bo'ldi. Maxluqatchani topdim. Burchakda bir blokka taq. Ha, fireball. Qani? Qochdi, qochdi. Qaytardim. Qani o'zi bu? Mana, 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 mana. Dahshat shep ketdi o'zi. E, qurbaqacha. Bittay. Qani o'l? F3 plus anaqani yozinglar. Shuni blok bor, shuni o'rab tashlasin bolacha. Mana topdim. Shu fire dahshat. Bitti o'zi. Bo'ldi. Juda qiyin va hitboxga tushasan, o'lasan. Shuncha meni qirolim kerak hammaga. Tamom jonga tegdi, jonga. Ishonaver. Yana qo'sh. Oxirgida yo'q. Bo'ldi, oxirgi faza. Eshaklar paydo bo'ldi. Yo'q, yo'q, milliardlab просмотр yetdi, ishonaman. Bo'ldi, yo'q, qirpaqlarga bular yo'yapti вообще. Вообще, zarba berishga qo'ymayapti ular. Divanni ehtiyot qilinglar, ey. Ha, o'raymi? Divan bu bizning kuchimiz degani, kuchimiz divanimiz. Mana shu o'rab tashlasak paydo bo'lmaymiz. Ha? Yo'q, maydan bular Afrikada zarba bersa bo'ladi. Yo, kamon tutsan. Kamonni o'qi yo'q. Kamonim bo'lsa davni o'rardi bu. Eng qizig'i hozir men Bo'ldi, yo'yapman. Ay, Отравление ularni ham zaharlaydimi? Qanday bo'lasan? Bo'ldi, avi shiddat yo'qotmaslik kerak, yo'q qilish kerak. Bo'ldi, yo'q qilamiz. Men AFK ga turib oldim. Dahshat-ku bu oxirgilari. Bular ish qilib oxirgisi esa bundan ham rost bo'lsa tasavvur ham qila olmayman. Kim anoni ko'rgan nomi edi? Doktor Strange'da Dormammu'ni oldiga cheksiz keladi. Ha, biz o'shalarda. Dormammu.